1 Dumfries, yana pas, Lautaro, zarba, 1-0. Inter hisobda oldinga chiqmoqda. Martinez risk o'zini oqladi. Simon Chalhanogluning zarbasi, 2-0. Inter yana mana shu hisobni yuzaga keltirdi. Martin va zarba, gol! 9 likka Erik Garcia. Barsa qaytishni boshlayapti. Qani, ya ajoyib pas! Yana, yana Barselona uryapti, Olmo. Bu yerda esa Rafinya zarba pozitsiyasida. Zomerdan gol! Rafinya yana amalga oshirdi bu ishni. Gol! Turam oyoqlari orasidan o'tkazmoqchi bo'ldi. O'yin davom etadi. Inter! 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 3-3 yana! Bu qanday? Pas, zarba, Frattezi! Inter 4-golni uryapti. Frattezi zaxiradan maydonga tushib, xalq